Bu tashqaridagi quyonxonamiz. Hovlidagi quyonxonamiz. Qishda ham yozda ham turadi. Qishda yozda buni usti yopiladi. Teplitsani usti yopiladi, salqin bo'ladi. Qora satinli. Kimga mana qora satin kerak bo'lsa, salandrli kerak bo'lsa bor. Satin Lux, Rex Lux. Ozg'inli. Nam, tosh tegi. Ne? Yani fiyatlar. İşi hem açı oturgen. Bana farkı. Kaç yana yemeş bu ya?